Ахборо дастури давом этади. Хабарингиз бор, Ўзбекистон Республикаси Президенти Шавкат Мирзиёев 23-сентябр куни Бирлашган Миллатлар Ташкилоти Бош Ассамблеяси 75-чи юбилей сессиясининг юқори даражадаги умумсиёсий мулоқотларида иштирок этади. Бош Ассамблеянинг марказий тадбирлари жаҳонда вужудга келган эпидемиологик вазият муносабати билан Бирлашган Миллатлар Ташкилоти тарихида илк бор видео анжуман шаклда бўлиб ўтмоқда. Шоурында тәкетләш жайыз, давлатымыз рахбары 2017 ел сентябр айда Нью-Йорк шахрда болып өткен Бірләшкен Милләтләр Тәшкілатының 72-нче сессиясындагы нүткіді хам қатар мұхым тәкіліф ва ташабусларны илгәрі сүрген еді. Бүгін Өзбекстан президенті томандан білдірілген тәкіліфлер жахан хам жәмиеті томандан кейін қоллап қуватланып, амалиотке тәтбіқ етілмоқты. Мен умумләштіп етсем, та маммага дүния афкар аммасына итибарны караттылар. Бринчи, бу хазырги күнгө Өзбекстан кандай давлат? Унинг максатлари неме деген саволни койдулар. Икинчидан, мана бүгүнгү күндө Марказий Осиё дүния харитасында кандай орун тутады? Марказий Осиё кайсы жолдон кетади деген саволни койдулар. Үчүнчүдөн, яна бир мартта дүния хамжамиятыны Орал маммасыға, глобал бұған маммаға қараттылар. Ва 4-тісі қошнымыз Афған халқыны, Афғанстан маммасын қандай халқылыш керек деген масаланы көтерділер. Шын тәкітләш керек ке, хар бір манашы йоналыштығы масала бойынша, юртбашымыздығы біріншіден чүкір тахлил, анық баха, ва манашы маммалан халқылыш йөліде анық тәкліфлерден, тәкліфлер ва ташаббуслардан иборат бўлди. Нутқда президентимиз ҳам ички сиёсатдаги, ҳам ташқи сиёсатда жуда кўп ташаббуслар кўрсатдилар. Мана шундай ташаббуслардан бири шундан иборат эдики, энди биринчи маротиба Ўзбекистон бир нечта резолюциялар қабул қилиши билан, лекин биринчи маротиба Бирлашган Миллатлар Ташкилотининг ёшлар ҳуқуқлари бўйича конвенсиясини ишлаб чиқариш zarurligini isbotlab berdilar. Aytdilarki, dunyoda 2 milliarddan ortiq yoshlar bor. Dunyoni masalan 7 milliarddan oxiri, aholi 2 milliarddan oxiri. Eng katta muammolar ham shu yoshlarga. Eng katta salohiyat ham kelajakka bo'lgan investitsiya ham yoshlardan. Lekin afsuski hozir yoshlarning huquqlarini, erkinliklarini himoya qiladigan alohida hujjat yo'q degan g'oyani aytdilar. Mana shu 2018 yilda prezidentimizga tashabbusi bilan ilk bor inson huquqlari bo'yicha Osiyo anjumani o'tkazildi. O'shanda Samarqanddagi forumda aytildiki, endi mana shunday forumlar har 2 yilda bir marta o'tkaziladi degan tashabbusni aytdilar. Va bu yil endi biz avgust oyida shu Samarqand forumini ikkinchisini o'tkazdik. Bu yilgi forumning asosiy mavzui yoshlar huquqlari to'g'risidagi konvensiya edi. Chunki biz shu davrda konvensiyaning loyihasini ishlab chiqdik. Uni ko'pdan-ko'p xalqaro tashkilotlar bilan muhokama qildik. Muhokama qilinadigan loyiha darajasida tayyor bo'ldi. Nafaqat O'zbekistonning qonunlarini muhokamasida qatnashdik, balki dunyo miqyosidagi Birlashgan Millatlar Tashkiloti qabul qiladigan loyihani xalqaro norma ijodkorlikda ham ishtirok etdik deb e'tirof etishdiki, bu ham bir madida, yana bitta prezidentimizning tashabbusi va uning qanchalik keng ko'lam yoyganligini ko'rsatadiki, mana bu yoshlar huquqlari to'g'risidagi konvensiyaning ishlanishida endi bitta O'zbekiston emas, butun jahonni, ayniqsa jahondagi yoshlarni e'tiborini tortdi va ularni muhokama qildik. Mana shu takliflarni orasida eng muhim yo'nalishlardan biri bu Afg'onistondagi mojaroga chek qo'yish, uni tinchlik yo'li bilan hal etishga bag'ishlangan edi. Mart oyining 2018 yilida Toshkent shahrida Afg'oniston muammosiga bag'ishlangan xalqaro anjuman bo'lib o'tdi. Bu anjuman doirasida Toshkent deklaratsiyasi deb nom olgan rasmiy hujjat qabul qilindi va bu rasmiy hujjat Birlashgan Millatlar Tashkilotining Bosh Assambleyasining va Xalqaro Xavfsizlik Kengashining rasmiy hujjati sifatida tarqatildi. Afg'oniston O'zbekistonning taklifiga binoan Hindiston va Markaziy Osiyo mamlakatlari dialogiga qo'shildi. Undan tashqari Afg'oniston, O'zbekiston va Amerika Qo'shma Shtatlaridan iborat yangi format tashkil etildi. Bu formatning eng asosiy maqsadi Afg'oniston bilan savdo-iqtisodiy munosabatlarni yanada keng ko'lamda olib borish va Afg'onistonda katta iqtisodiy, transport, logistik
loyihalarni amalga oshirish. Shu bilan bir qatorda Afg'onistonga elektr quvvatini uzatish bo'yicha 10 yillik bitimga imzo chekildi. Yana bir muhim transport logistik loyihalardan biri bu Pokistonning daryo portlariga chiquvchi Mozar Sharif Qobul temir yo'lini barpo etish bo'lsa, ikkinchisi bu Eronning Chobahor portiga chiquvchi Mozar Sharif Hirot temir yo'lini qurish loyihasini amalga oshirish ko'zda tutilmoqda. Dunyoda 4 milliard yoshlar bor. Ana shularni muammolari ko'tarildi va yechim ham berildiki, yechimlardan asosiysi bu yoshlarni albatta ijtimoiy huquqlarini ta'minlash, ularni ish bilan, kasb bilan ta'minlash va yana bir muhim yechimlardan, takliflardan bittasi bu dinni ularga to'g'ri tushuntirib berish, jumladan islom dinini asl mohiyatini tushuntirib berish va uning yo'llari ko'rsatildi. Bu qismda deyildiki, islom nomini hech qachon ekstremizm bilan bevosita bog'lash kerak emas. Va bunga O'zbekiston yo'l qo'ymaydi, chunki islom o'zini mohiyati bilan bag'rikenglik dini, tinchlik dini, ilm-fanga chaqiruvchi din va butun xalqimiz bir faxr bilan hozirgacha biz eslaymizki, ana shu O'zbekiston tomonidan taklif qilingan ma'rifat va diniy bag'rikenglik degan rezolyutsiya 2018 yil dekabrida qabul qilindi. Bu masalani dolzarbligini ko'rsatadi, chunki haqiqatan ham ana shu g'oyalarni naqadar xavfliligini va hurmatli rahbarimiz tomonidan qo'yilgan ham takliflar, ham ana shu tashxis qo'yib turib, uni davosini aytilib, rezolyutsiyani qabul qilingani bo'ldi. Bu rezolyutsiya amalga oshirilyapti. Juda katta qiziqish bilan hozir dunyo bizga qarayapti, jumladan Islom sivilizatsiyasi markazi ana shu vazifani bajaruvchilar qatoriga kiradi. Biz ana shu vazifani bajaradigan markaz quryapmiz deilgandan keyin yana qiziqish oshdi. Hozir O'zbekistonni o'zida ham, boshqa chet mamlakatlarda ham islom dinining asl mohiyatini tushuntirib bo'yishcha ish ketyapti. Bilasizmi, 72-chi sessiyada ana shu nutqning so'zlanishi va jumladan islom dini to'g'risida, islom dinining mohiyati to'g'risida va uni ekstremizm, terrorizm bilan bog'lash kerak emas degan va bunga yo'l qo'ymaymiz degan gaplari hurmatli davlat rahbarimiz. Dunyo bo'yicha O'zbekistonni do'stlarini sonini kamida 2 barobar oshirib yubordi. O'zbekistonga bo'lgan hurmatni juda ham chuqurlashtirib, kengaytirib yubordi.